Ramazon va Nevro'z 3 muhim nuqtani bugun ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum. Avvalambor kirib kelgan Ramazon oyi hammamizga tinchlik, baraka, osoyishtalik va yaxshilik olib kelgan bo'lsin. Nevro'z odam ro'za tutsa bo'ladimi? Nevro'z odam ro'za tutsa zarar emasmi? Nevro'z odam ro'za tutsa o'zgarish bo'lmaydimi degan fikr juda ko'p nevro'z insonlarni qiziqtiradi. Shuning uchun birinchi nuqtani biza vrach, psixoterapevt konsultatsiyasiga borishdan boshlashimiz kerak. Nimaga? Chunki bizada hozirgi nevroz holatimizdan boshqa ozgina ochlik bo'ladi, ozgina suvsizlik bo'ladi yoki biza qaysidir dori vositalarini qabul qilishimiz mumkin. Masalan, kuniga 3 mahal qabul qilishimiz mumkin yoki ko'proq qabul qilishimiz mumkin. Mana shuni regulyatsiyasini to'g'rilashga, ya'ni stabilizatsiyasini to'g'rilash uchun vrach, psixoterapevt kerak bo'ladi. Men praktikada ko'p ko'rganman. Ko'p nevroz insonlar 3 mahal berilgan dorini obedda ro'za bo'ladi, icha olmaydi uni. Ertalab 2 ta ichib oladi, keyin kech payt bitta ichadi. Yoki naborot. Ertalab bitta ichadi, men obedda ichmadim deb kech payt 2 ta ichib oladi. Mana bu уже dozirovkani o'zgarishini juda yaqqol ko'rinadigan belgisi bo'ladi. Bu insonga ko'zga ko'rinmaydigan, insonga ziyon beradigan holat hisoblanadi. Mana shuni stabilizatsiyasini to'g'rilash uchun balki u dorilarni kamaytirish yoki ichish doirasini o'zgartirish uchun, aniqlash uchun avvalambor vrach, psixoterapevt yoniga borish kerak. Bu joyda psixolog emas, уже bizga vrach, psixoterapevt kerak bo'ladilar. Ya'ni birinchi o'rinda biza bu savollarga javob olish uchun vrach, psixoterapevt konsultatsiyalariga borishimiz kerak. Ikkinchi o'rinda juda ko'pchilik mensimaydigan uyqu. Nevroz holatida o'zi qo'rquvimiz bor, to'g'rimi? Vahimalarimiz bor, simptomlarimiz bor. Unga hozir tushunishimiz kerak. Qo'shilgan ozgina ro'za nima deydi, qiyinchiliklari ham bo'ladi. Bu ne только nevroz inson, umuman nevrozni hozirgi paytda bezovta qilmay yurgan insonlarni ham qiynab qo'yadi ro'za aslida. Chunki oraliq masofa uzun. Hozirgi paytda uyqu yo'q bo'lsa, bu bizga уже keyingi kunlarga charchashga, toliqishga, juda ko'p asabiylashishga sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni bizani ko'p asab qo'zg'alishlariga sabab bo'ladi. Ya'ni kam uyqulik. 1 gacha, 2 gacha telefon o'ynab, yana o'sha ertalab soat 4 da yo 5 da turib, yana vohli o'sha saharlik qilib ishga chiqib ketadi ko'p inson. Keyin uxlashga vaqti bo'lmaydi. Bu boshlanish kunlarida bilinmasligi mumkin. Keyin уже 1 hafta 10 kundan keyin juda ham ko'p asabiylashgani, juda ham ko'p bezovta bo'lishiga sabab bo'ladi. Ya'ni biza mensimaydigan uyqu holati hozirgi holatda juda ham zarur. Mana shuning uchun ertasi kuni biz energichniy bo'lib yurishimiz uchun, ko'proq energiyamiz bo'lishi uchun, kamroq asabiylashishimiz uchun biz uyquni norma qilishimiz kerak. Ya'ni kech payt o'sha aytganimdek 1-2 gacha o'tirmasdan vohli dam olishimiz kerak. Mana bu ham bizga hozirgi holatda juda ham katta yordam beradi. Uchinchisi bu informatsionniy dieta. Hozir chuqurlashadigan bo'lsak, to'g'ri tutsak, nevroz ham bir dieta o'zi. Endi faqat bitta dieta bilan emas, unga qo'shilib informatsiyalardan ham dieta qilishimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqda har xil gaplar bor. Qattiq yonib ketdi, nimadir bo'ldi, kimdir nimadir qilib ketdi. Mana shunaqa informatsiyalardan dieta qilishimiz kerak. Shunaqa informatsiya bo'lyaptimi? O'sha informatsiyadan o'tib ketishimiz kerak. Bu ham bizani ko'rib ta'sirlanishga, qo'zg'alishga sabab bo'ladi. Qo'zg'alish bo'lgan joyda bizada qaysidir holatda qo'rquv, vahima, qaysidir holatda juda ham simptomlar kuchayib ketishiga sabab bo'ladi. Mana shuning uchun uchinchisi bu har qanaqa negativniy kino bo'ladimi, yo bizaga ta'sir qiladigan xud 3 sekundlik video bo'ladimi, umuman qiziq yo'q, uni o'tkazib olib informatsionniy dieta qilishimiz kerak. Mana shunda bizga ancha yengil bo'ladi. Ro'za tutish holatlarimiz ham ancha og'irlik holatlari ham pasayadi. Mana shu 3 ta nuqtaga amal qilishingizni so'rab qolgan bo'laman. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Xayr, salomat bo'linglar.